Dadasi, man ishga ketyapman. Ha, bizamda xotini bor to'kislarga o'xshab завтрак павтрак qilaylik. Bilasiz-u, man ishli odamman-u. Ужин chi, ужин? Ужин ni ham o'zim qilyapman. Oshxonaga kirib ko'rgin, molxona bo'lib ketgan. Yuvilmagan idish o'zi mana buncha. A, endi dadasi, bilasiz-u, mani ishim kech tugaydi. O xotin, qo'y shu ishingni. Uyda ham bir dunyo ish bor. Dadosh, sizga yordam bo'lsin deb ishlayapman-u. San mana bu yoqqa o'tirdi. Ikki og'iz gapim bor. Shu oilamga, erimga yordam bo'lsin deb ertalabdan kechgacha ishlayapsan. Oilamga yordamim tegsin deyman-da. Xotin, мужик san bor, мужик. Bitta narsa qiziqda menga. Mana shu ishga ketguncha mendan necha pul olasan? Ertalab ishga borishimga 35 ming. Qaytishimga ham 35 ming. Keyin обед qilaman. Unga 60 ming. Keyin sumpa olaman, shokolad. Demak, oyiga 4,5 millioncha pul olasan. Undan tashqari fondga, remontga, formaga, qog'oz-pog'oz, hujjat, mana dugonalaring tug'ilgan kuni, yana u yoq bu yoq 3-4 million pul olasan-da, to'g'rimi? Mehnat qilib ishlagandan keyin ketadi-da. Ich-ichimdan bir narsaga qiziqyapman-da, shu 5 yil ichida bilmaganman qanaqaligini. Oyliging qancha? 1 million 800. Oh, bala, 30 million deganda eshitildi-ku. Hazratda o'zim eplab yuribman-ku. 1 million 800 bilanmi? Qolgan 6,5 millionni kim bergan? Ha, endi ish bo'lgandan keyin xarajat ham bo'ladi-da. Sezyapsan, xotin? San ishlaganing sari biz qarzga kirib ketyapmiz. Endi sizga yordam bo'lsin deb ishlayman-da, dadosh. Berma shu yordamni. Iltimos, uyda o'tirsan. Ha, endi dadasi, O'zim senga shu pulni beraman, tushundingmi? Без soliq, без avans, eshittirsan eman. Ya hozir beraman. Bo'pti. Faqat bitta shartim bor. San oladigan oylik bir shart qo'yadigan oylik emas lekin. Shu 2 yildan beri oyligimni bitta narsa uchun yig'ib olman-da. Lekin yig'a olmayapman. Ha, san oladigan narsa oylikda, to'g'rimi? Xullas, to'yimizni 5 yilligiga o'zimga tilla komplekt sovg'a qilmoqchiman. Tillani qanchaligini bilasanmi? Voy dadasi, men o'zi hammasini surishtirib ko'rib yuribman. Xullas, Alayskiyda diamant do'konida tillalari arzon ekan. Bo'lib-bo'lib to'lashga ham berilar ekan. Kecha заклад berib keldim, oylik oldim-ku. Oyi, siz ham bir narsa deng. Voy, men nima ham deyman, kelin заклад tashlagani borganda men ham yonida edimda. Endi ulim, 100 gramm tilla ot bilan tuya bo'larmidi? Mana nima uchun odamlar tepakal bo'lib qolyapti.